askerlerde Cebrail Aleyhisselam, ey Muhammed, hadi çekelim. Kolu da... Hala yenge ben, ya yenge seki seki montaj kut yaptım. Opeler, akeler falan. Yılamız var, güzel bir yolcu hoş geldin. Aynısı bana kurgan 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 Ayolam ayet yaptı, uyan şu boyla boylarını saklap kalış, ilincide, umidide, nasıl Yeni ma yığılışda sözdü bizim mana Muhammed Avliya Mescidinin imamı Bahonu Abdunasir ile beraber şu özlerde biz geçer sözlerle havala konuşuruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'de. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem mehmanlar. Mahallalarımızın faalları, muhterem ayollar, ustazlar ve yaşı uluğlar, hammalari hoş geldiler. Hazır maksat şu 24. Noyabr'dan 24. Dekabr'ı geçer. Şuna kadar tadbir, böyle mukaddes şiara bastı da tadbir bol yaptı ki. Müslüman için fakat bir aile veste, aile mukaddesliği tamamı. İnsan dünyaya gitti, Allah Ta'ala Adem Aleyhisselam'ını yaratgandan boshlab momo havo onamiz bilan birga bo'lishni boshlagan bo'lsalar o'sha davrda oila boshlangan. Usra deydi, bizi shariatda usra arab tilida oilani usra deydi. Bu oila qachon boshlangan desa, Odam alayhissalom bilan momo havo onamiz yaratilganda boshlangan oila. To shu qiyomatgacha shu usra masalasi bu oilani mustahkamligi, fazili, buni ulug'ligi to qiyomatgacha yo'qolmaydi. Bu uşa ailevi münasebetler, Adem Aleyhisselam yaratılığından beri uşa payette payda bugün daha hazır geçirmeni devam etkileyip. Allah Ta'ala hammalarımızını, ailelerimizini müstahkem kılsın. Bitti indi köprağı yaşı kattalar oturup bizi, aslı aile hakkında hazır yaşlar ki yapırış gereği adette. Çünkü hazır acrimler, yaş kattalarda ortası acrim böyle etken yoldu. Yaşlar da arası da köprağı. Çünkü yaşlı uluğlar o hayatta anca sıx soğuğunu görgenden kegen Allah'ını tanıp özünü basıp ogen. Lekin hazır, her kança hazır davetler köpeymesin. Hazır köreyipsiler dini sahadeyen olup barulayken ıslahatlar. Güdeyen tezlik bilen dini sahayen rajlarını kediyipti. Hazırın hani iştahı tanımadı, hemen iştahı tanımadı belli. Hemen bize şey, imamlardı, ahli ilimlerdi, maruzalarını hemen geçti. Lekin keçe keçe yüzüz mahalleyle borganımızda şuna kadar mesele oluyordu. Davet yok, targibat yok. Lekin şunca malumat var, şunca yetkiziş var, şunca ahli ilimlerini geçti yaptı. Mesela bazı oralarda şuna kadar halat oluyordu ki Müslümanın ortasında bir ahli ilim çıkıp basaya ahir geçe geçtirildi. Yani hemen mesela dini mevzuda malumat yaptırırsa hemen kulağı basa yaptırırız değil mi? Lekin şunca targibat, şunca davet bozaya acrim yok. Yani şunca davet olsa ya, şunca targ'ibot olsa ya, cinayet yok. Oldum ne kadar basit ki diye. Oldum, öyle bir katte de oldum. Lekin hazır hamma soha rivojlanib ketgan, ijtimoiy tarmoq rivojlangan. Lekin musulmon odam ahamiyat berishi kerak bo'lgan narsaga ahamiyat qolmadi. Ya'ni taloq masalasi. Rasululloh alayhissalom ayollar haqida gapirganlarida Allah Ta'ala ayollarını kıyışı korumadan yaratken, yani ayollar kıyışı korumadan yaratırken, bu ayollarını toğırlayman deselerin sindirip koyasalardı ki. Hadisin şarifi de, ayollar uşa kıyışıgılı gece göz ayarlıdır, şartla gelirken, ulan oğlan. Ulan şu kıyışıgılı gece göz ayarlıdır. Yok ki ulanından şu kıyışıgılı gece faydalanırsınız. Ulanı toğırlayman deseniz, sindirip koyasınız. Ulamolar şunu, ayol kişi kaçan senedir dese, ayol kişinin sindirip koyduk ki bugün. Kaçan senedir dese, talağ bilen senedir bu ulamolar. Talağ lafzı bilen senedir. Bugün
arzimagan o'sha oiladagi har xil kelishmovchiliklarning orqasidan bolalar, kuyovlar, erlar ayniqsa o'sha tildan nima bo'lsa chiqib ketyapti. Buni ahamiyatini bilmaydi. Masalan, qaytadan u ayol ham aytayapti, u ham shu oila qoidalarini saqlab qolish ilinjida, umidida mashg'ulotda aytadi-yu, domlada ayollar ham bu tomondan kelyapti. Lekin aytayotganda ham masalan bu taloq masalalarini hozir mahallalarda yarashtirish komissiyasi bor-ku. Yarashtirish komissiyasida masalan kelin-kuyov bor mahallaga ariza mahalladan dalolatnoma oladida, unga biz ham qo'l qo'yishimiz kerak. Biz ham suhbat qilishimiz kerak-da kelin-kuyovlar bilan to'ydan avval. Lekin kelin-kuyov boradi, suhbatga boradida bir qarasiz kiyovni o'zi keladi, bir qarasiz kelinni o'zi keladi, lekin kelin-kuyov kelgan taqdirda ham to'ydan oldin shu narsani yo'lga qo'yib qo'yilganda suhbat qilasiz, yoqmaydi. Yoqmaydi. Hozir kelinga ham kuyovga ham yoqmaydi. Ensasini qotirib o'tiradi. Oilada kerak bo'ladigan masalalarni gapirsa, qulog'iga kirmaydi. Endi to'y kuni ham keladi. Masalan, to'y kuni nikohga kelsa ham, u sizning gapingizni eshitmaydi. Domlaning gapini eshitmaydi, xayoli to'yda. Shuning uchun ham o'sha yoshlikdan xonadonlarda, oilalarda qizlarga, o'g'illarga shu oila masalalarida o tayyor bo'yiga yetib qolayotgan qizlar yoki uylanish yoshiga yetayotgan bolalarga ozgina shu oilaviy masalalar ma'nosida ota-onalar o'zimiz gapirmasak, baribir hozir o'sha atrin masalasi juda ham qiyin. Kecha ham biz bitta mahallaga borganimizda siz yarashtirgani borasiz-u, borganingizdan keyin kelin-kuyovni eshitganingizda ajrim yarashtirish imkoni yo'q. Nimaga siz kuchda deb qo'ying. Majbur biz ularni ajrashtirib kelamiz. Alloh taolo nima degan? Fa'insakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan degan oyat bor. Fa'insakum bi ma'ruf mahkam sho'olinglar degan Alloh taolo. Mahkam ayol erkaklarga aytganda fa'insakum bi ma'ruf ularni mahkam ushlanglar. Yaxshilik bilan. Aw tasrihum bi ihsan. Va agar bo'lmaydigan bo'lsa, yaxshilik bilan ajrashinglar deganda. Ya'ni oila bo'lmayaptimi? Bugun 3 ta talaq qo'yib qo'yadi. Yana uni orqasida keyin domlaga kelib masala so'raydi. Domla keyin siz bu chegaradan o'tib qo'yibsiz. Bo'ldi endi. Bu bilan 3 taloqdan keyin nikoh bo'lmaydi desiz, kelib domlani yomon ko'radi. Domlani yomon ko'radi. Yoki kelib sizni surli qilib turaveradi-da, shu ishimizni bitkazib bering. Shu bizning nikohimiz. Biror yo'li bordi u deydi. Lekin shuni gapirishdan oldin yana bitta narsa bor. Ayollar ham so'ra olyapti. Ayollar ham so'rab olyapti taloqni. Erkak bo'lsa ham qo'yib yubor deydi. Erkak kishini o'sha nuqtasiga uryapti-da, erkakmisan deb o'ryapti-da, erkakmisan deb. Qo'yib yubor qo'lingdan kelsa deydi. Keyin ana odamni erkakligi esiga tushib, keyin taloq berib yuboryapti. Natija nima desa, keyin oxiri murojaat imomga borib tushyapti-da, shu oilani yarashtirish kerak bo'ladi desa, borib gaplashsangiz, chegaradan chiqib qo'ygan. Rasululloh davrlarida bir sahoba Rasulullohning huzuriga kelib, "Ya Rasululloh, men ayolimni bir lafz bilan 3 taloq qildim" degan. Rasululloh alayhi salomning g'azablari kelib, ichlaringda mam bo'lib turib deganlar, Rasululloh ichlaringda mam bo'lib turib, Allohni dinini ustidan masxara qilinadimi deganlar. Qur'onda 3 taloq yo'q. At-taloqu marratan degan oyat bor. Taloq 2 marta degan Alloh taolo. Hatto Alloh taolo Qur'onda taloqni 3 ta deb ishlatmagan. At-taloqu marratan degan. Taloq 2 marta. 3 taloq bid'ai taloq. Yo'q bu, haddidan oshish. Ya'ni bugun yoshlar haddidan oshib ketyapti. 3 ta bilan ham kifoyalanmayapti bugun. 3 ta deydi, 10 ta deydi, 10 talaq deydi, 1000 talaq deydi. 999 ta talaq deydigan odamlar chiqqan hozir. Eshitasizda 999 ta talaq. Shu darajaga borib qoldi-ya, maydalashib ketdi-ya. Shuning uchun ham ulamolar nima deydi? Oilani mustahkam saqlaydigan zot kim desangiz, ayol deydi. Ayol. Ya'ni o'sha hozir aytdilar-ku, shu o'qib berdilar-ku. Hani tabibni dorisini. Tabibni dorisi agar haqiqatda quloq bilan eshitgan, qalb bilan eshitgan bo'lsa, o'sha kifoya bilan bo'ladi. Ya'ni ayollar ham ozgina biz bunda hech kimni biz ayblamaymiz. Hamma o'ziga yarasha oilasi bor. Hamma o'ziga yarasha uyida muhiti bor. Gapirganingizdan o'zidan o'tganini o'zi biladi hamma deyiladi-da. Shuning uchun ham biz sizlarga unaqa qattiq gapirish ma'nosiz emas. Lekin o'sha qizlarimizga, o'g'illarimizga, farzandlarimizga chiroyli tarbiya bersak, tarixda musulmonlar hozirgi kungacha ham, hozir ham musulmonlar oila ma'nosida,
nikoh ma'nosida. Butun dunyo tan beradi musulmonlarga. Hozirgi kunda ham. Tarixda ham xuddi shunday. Nima uchun? Ya'ni ayollarni hurmatini, ayollarni martabasini qaytargan din islom bo'ladi. Ya'ni ayollarni sha'nini qaytarib bergan din islom bo'ladi. Ya'ni ayolni ayol ekanligini his qildirgan din islom bo'ladi. İslam'dan aldın, cahiliyet davrede ayollarının oranı bulmayın. Cemiyette ayollarının oranı bulmayın. Ayollarına bitti, o şey hayvandaki muamele kılınca. Adam orada körülmeyin. Şuna kadar teşkilatlar bugün, evvel. Şuna kadar konferansiyeler bugün, saval bugün. Saval, karayın. Başka din vakillerinin ortası da saval cevaplar bugün. Kandaydı siz, ayol kişi... Ayol kişi inson mu, inson emas mi degan savol qo'ydi. Musulmonlar emasmi? Boshqalar. Ayol kişi odam mı, odam emas mi? Ko'ryapsizmi shu darajada tuban deb o'ylashadi. Ya'ni odam o'rnida ko'rmaydi ayollar. Ayollar odam mı, odam emas mi? Katta tadbirda shunaqa xulosaga kelinyaptiki, ayollar odam emas deyapti. Nima u ular desiz? Ayollar erkaklarni xizmatini qilish uchun yaratilgan mahluq deyapti. Shu darajaga olib kelgan. Lekin İslam nima deydi İslam? İslam nima deydi? İslam ayollarni o'sha qullikdan hurlikka chiqargan. Obro'sini oshirgan ayollarni. Ya'ni obro'sini oshirgan degani jahiliyatda ayollar, masalan, mana ko'pchilik ayollarimiz o'tiribdi. Ayollarni xuddi hayvondek muomala qilingan. Agar o'sha itxona qilib baylab qo'yamiz, xuddi o'shani qilib olib qo'yish. Toki o'sha pokilanib chiqib, o'zi jamiyatga aralashtirilmagan bo'lsa, islomdan avval Rasulullohni yashatadigan davrlarda hali islom kelmagan. Rasululloh payg'ambar bo'lmasidan oldin. Lekin Rasululloh alayhis solom, "Men Allohning rasuliman, men payg'ambarman" deganlardan keyin ayollarni sha'ni qaytarib berildi. Ayollarga insonlarga muomala qilindi. Shuning uchun ham birodarlar, biz dinimiz hech qaysi ayolni oyog'i ostida bizim dinimiz, ayol kim desa, u ona bu. Ayol kim bu? U ayol, xotin. Kim bu? Qiz, singil, opadir. Ayollarning sha'nini biz islom dini qaytarib berdi. Shuning uchun ham o'sha oilada asosan Rasululloh alayhis solomni ayol oilalariga ham e'tibor qiladigan bo'lsak, biz ko'proq jumalarda ham Rasululloh alayhis solomning siyratlaridan ko'proq gapiramiz. Men juda ko'p joyda gapirdim, o'sha jamdan doim bilib yuramiz. Hatto o'sha kevnakabilar bo'ladi, boshqalar bo'ladi. Asosan borganingizda oila haqida gapirdi. Asosan borganingizda ayollar haqida gapirilyapti. Erlar haqida gapirilyapti. Xo'p, bir ayol bir shayxni oldiga kelib, "Erim mendan ko'ngli sovigan, boshqasiga uylanaman" deyapti dedi. Bir ayol bir shayxni oldiga kelib shikoyat qilyapti. "Erim boshqasiga uylanaman" dedi. Şimdi ben bir yolu görsetseniz diye. Halbuki şahit yaptılar ki, Allah'a rahmet kısın. Ben onunla kısa nasihat kıldım diye. İki ağız söz bile, iki ağız yapıyla nasihat kıldım. Ey kızım dediler, sen ailede Hadice olsun, yerin senden başkasını demeye dediler. Şu başka gel yapırmak diye. Sen ailede Hadice olsun, Hadice kim burada? Hadice radıyallahu anh'a Resulullah'ın ayırdı. Hadisha bo'lsang, ering boshqasi, sandan boshqasini demaydi. Shu bilan haliga ayol ketdi dedi. Ma'no nima? Hadisha onamiz Rasululloh alayhi salomni masalan 20 yil ortiq yashagan bo'lsa-da, biror marta Rasulullohning qalblarini og'ritadigan gap gapirmagan. Rasulullohning yonlarida, ya'ni otaning oldida bolalarga tarbiya bermagan. Ya'ni jerkimagan. Rasulullohning biror marta jahllarini chiqaradigan o zatını, kalbilerini kaç kıladığım gibi yapırmayın. Şunu üçünün Hadice Hüseyin oldu. Resulullah Aleyhisselam Hadice anamız hayatı davrilerde başka ayarını ülenmeyin. Resulullah Aleyhisselam ülenken bu sefer bir vakti 9 ay ayarından yaşarken bu sefer Hadice anamızdan gibi ülenmeyin. Hadice anamız hayat bulurken vaktilerde başka ayarlarla ülenmeyenler Resulullah Aleyhisselam. Ne düşünürsünüz? Hadice anamız o Kureyş'te seyyidesi bugün de. Kureyş'in seyyidesi oydu. Yaşları 40'ta bu sayın, Rasulullah Aleyhisselam'ın 24 yaşlı ilerinin bu sayın Hadice anamızdı. Yaşları 40'ta bu sayın. Lekin Kureyş'in ayarlarının içine en aldı katarlı duradığı ayarlarıydı.
zodagon ayol bo'lgan. Chiroylari ham o'zlariga yarasha bo'lgan. Lekin Rasulullohga muvofiq ham xuddi shunday bo'lgan. Jannatni bashorati berdi. Jabroil alayhissalom Rasululloh alayhissalom hiro g'orida turganlarida Jabroil tushib, "Ey Muhammad birodarim, o'l Hadisha kelyapti. Hadisha onamiz 5 kilometrdan, 5 uylaridan, uylaridan to hiro g'origacha 5 kilometr. Biz Makkaga borganda o'zimiz ham ko'rdik-da, nimani avtobusni shobiri nimadan olib ketyapti? Mino vodiylarini aylantirib kelayotganda aytdiki, menga ko'rsatyapti-da, Xaro g'orini ko'rsatdi. Mana bu Xaro g'ori deydi. Avtobusni shobir aytyapti menga. Xaro g'ori. Makkaga kirganimizda, Makkaning ichida Hadisha onamizning uylarini ko'rsatib, mana Hadisha onamizning uylari deydi. Tarixda kelgan masofani hisoblasa, haqiqatda 5 kilometr ekan. 5 kilometr. Tog'ning tepasiga chiqqan. Har kuni Rasululloh alayhissalomga uylaridan ovqat olib 5 kilometrga piyoda. Hozir biz qo'limizni chiqib boshimizni qashsak ham mashina kelyapti. Lekin piyoda yerda xizmatini qilyapti. Piyoda 5 chaqirim yana tog'ning tepasiga, Xirog'or, tepa, tog'ning uchida ekan. Xo'p. O'sha yerga olib chiqib beryapti. Rasulullohning ovqatlari. Shu ovqatni olib kelayotganlarida Jabroil alayhissalom, "Ey Muhammad, Hadisha kelyapti. Qo'lida yo ovqat yo suv" debdilar-da. Hadichaga Allohni va meni salomni yetkazib qo'yinibdilar. Hadichaga, bitta ayolga, ya'ni xotinga meni salomni yetkazib qo'ying. Kim salom yollayapti desangiz, Alloh taologa eng yaqin bo'lgan farishta bitta ayolga salom yollaydi. Jabroil eng katta farishta. Va Allohga hamma farishtadan ham ko'ra yaqinroq bo'lgan farishta. Meni salomni aytib qo'ying. Yoki Allohni salomni aytib qo'ying. Kim salom yollayapti desangiz, Robbul alamin bo'lgan Alloh taolo bitta ayolga salom yollaydi. Yana aytdilarki, Hadichaga jannatdan bitta qasr, yoquddan bo'lgan, brilliant. Hozir ayollar brilliantni yaxshi ko'ramiz-ku. Jabroil aytdilarki, Hadichaga jannatda bitta qasrni bashoratini berib qo'ying. U qasr brilliantdan qilingan debdilar. Ya'ni o'sha yoquddan qilingan qasrni bashoratini berib qo'ying. Hali vafot qilmagan ayol uchun jannatda bitta qasr va u qasr nimadan desiz, brilliantdan ekan. Nima sabab desangiz, shu bitta erni ham payg'ambar, ham er Rasululloh alayhissalom oilada berib qo'yganlar. Hadisha onamiz bitta erni xizmatini qilyaptilar. Shu erni xizmatini orqasidan nima bo'lyapti desangiz, jannatni bashorati olinadi. Jannatni bashorati beriladi. Farishta va Alloh salom yo'llayapti dedi. Shuning uchun ham ulamolar aytadilarki, ayollar oilada Hadisha bo'lsin deyaptilar-da. Shuning uchun ayollarimiz bugun oilada Hadisha bo'lsin. Ko'p joyda aytilayotgan ba'zida Hadisha onamiz kabi bo'lgan ayollar deb hamma joyda aytiladi. Ayollar ichida savolimga bo'lib qolayotganda ijtimoiy tarmoqlarda ko'p bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarda postlarni o'qib qolsangiz, qani endi Hadisha onamizga o'xshagan ayollar bo'lsa, erkaklar yozib qo'ysa, uni tagida kommentariyada esa ayollar ham yozadi. Qani endi Rasululloh alayhissalomga o'xshagan erlar deb qo'yishadi. To'g'rimi? Erlar ham Rasululloh alayhissalomga o'xshagan bo'lishimiz kerak. Biz hozir ayollarni Hadisha bo'linglar deyapmiz-ku. Lekin derlar ham Hazrat Ali dada safardas er bo'lish kerak. Fatima onamiz qanday hurmat qilyapti. Yana bitta narsa bo'ldi. Shu hozir ayollar erlarga ko'proq shikoyatimiz, shu aytgan narsamiz o'z bermasligi mumkin. Yoki erga olib kelayotgan narsasiga men qanoat qilmasdan shunaqa janjallar chiqyapti ko'pincha. Shu qanoat Rasululloh alayhissalom muozibul jabalga Alloh taolo qasam qilgan narsaga rozi bo'l odamlarni, insonlarni boy bo'lasan deganlarda. Çünkü bugün biz kanaatimiz yok, şunun için uzunluğumuzda fakir kısmılarımız da. Eğer bizde kanaat olsa bizden böyle adam bunu ne demek? Fatıma anamızı üyelerinde hiç nerede bulmasak ya. Hiç nerede, koyuları kavarak giderken. Şimdi o şey taşlık tegirman bu ya. Hazır Arap'ta da hazır hem var. Belki bizde hem akar bu geldi. Şu taşlık tegirman, tabi bu dağılı taşar aynatır orası da. Kuduğudan tutarlı olur, koyuları kavarak giderken. Tegirmanın koyuları da aynatır olur, koyuları havarat etgan ekanda Fatima onamiz. Fatima onamizdan hurmati Hazrati Ali bilan urushib qolgan ekan. Urushib qolib Rasulullohning yonlariga, uylariga kelib, Rasulullohga, "Ya Rasululloh, shu Alini xafa qilib qo'ydim." Rasululloh alayhissalom aytgan ekanlarki, buni rivoyati balki zaif bo'lishi mumkin, lekin bizga foydasi bor. Tezda borib Alidan uzr so'raydi degan ekan. Fatima onamiz
Fatima onamızı jo'natib olib, orqalaridan o'zlari ham borgan ekanlar Rasululloh alayhis solom. Borib Fatima onamizga nima bo'ldi? Shu keldim, Alina opasi atrofida aylanaverdim, aylanaverdim, kechiring deb. Atroflar tavof qilayotganlarda erlandi. Mani kechiring, mendan o'tdi. Sizga tegin nima ko'rdim borgan ekanlar deb Fatima onamiz. Hammamiz gapimizda Rasululloh alayhis solom deroja chiqqanlarida jannatda do'zax ko'rsatilganda do'zaxni ko'proq sizlarni ko'rdim degan ekanlar. Ayollar Rasulullah Aleyhisselam, dozahtı köprü olsunlar dedi orada. Ayolda soruştu ya Rasulullah, ne ki ayolda dozahtı köprü olardı? Ya küfür onlar aşin diyen ekler. Günah sebebidendir, başka nefse sebebidendir. Ya küfür onlar aşir diyen, yerlerdeki küfür, yerlerdeki küfür klasiler, o şarkı sizlerle köprülerin cenni, dozahtı köprü olsun diyen ekler. Küfür, yerlerdeki küfür klasiler, kandayı bu? Küfür, yani o şey, Rasulullah Aleyhisselam ve sahabeyi etken ekler ki, siz bularni xizmatini qilasiz deydilar. Yaqinda qarang. Xonasini bilib oling. Mana hozir ayollar o'tiribmiz. Erkaklar kam. Erkaklar qatta hozir. İşte erkaklar. Nimani qamib yuribdi? Aksar erkaklar oilasini qamib yuradi. To'g'ri, o'zini qamib yuradigan erkaklar ham bor. Lekin hozir yaxshi Allohdan qo'rqqan odam tirikchilik oilasini qamib yuribdi-da. Rasululloh alayhissalom aytganlarning hadisini qarang. Siz ularni xizmatini qilasiz deydi. Yani bizim nazarımızda ayollar biz yerimiz hizmetini qilyapman deb o'ylaymiz-da, doğru mu? Lekin aslida er hizmatini deydik. Rasulullohning hadislari shunga davolat qilyapti. Siz uni nafaqasini berasiz, uni rizqini olib kelasiz, uni hizmatini qilasiz. Sizdan bir narsa sodir bo'lib qolsa, bir narsa deganimiz o'zlarining oiladagi holatdan kelib chiqib tushunmoqlaringizda Rasululloh alayhis solom ular sizdan bir narsa sodir bo'lsa, erkak kishiga aytibdi. Sizdan bir narsa sodir bo'lib qolsa, sizga tegib nima ko'rdim deydi degan. Ayollar. Ya'ni er sizga xizmatingizni qilyapti, go'yoki erlarni ham tarafini olib qo'yishimiz kerak-da. Ya'ni oilamni boqaman, bola-chaqam deb ko'chada yuribdi-da o'sha erlar. Kerak bo'lsa kechasi ham ishlayapti. Biz ba'zida kechasi 10 da 11 da ketyapsizmi? Ba'zi taksi birodarlarimiz o'tirgan bo'ladi, odam kutib birodarlar. O'shalar oilamni deb kutib o'tiradi. Endi o'sha siz aytgan narsani ba'zida olib bera olmaydi-da, sizda bir narsa sodir bo'lib qolsa degani, ya'ni ayolni aytgan ishni qilib bera olmasligi mumkin. Ya'ni bugun ayollar erdan talab qilayotgan narsamiz erni toqati yetmaydigan narsani talab qilyapmiz-da bugun. Sizdan bir narsa sodir bo'lib qolsa, sizga tegib nima ko'rdim deydi. Mana shu erga kufr keltirishlik bo'ladi degan. Shu sabab ayollar do'zaxga ko'p bo'ladi degan. Uchun ayollar sizlar asosiy oilani mustahkamligini ushlab turadigan sizlar. Nima uchun desa sizlar uyda o'tiribsizlar. Yana sizlarda ikki karra mas'uliyat bor, farzanddan bor bo'lardingiz. Ya'ni farzandni ham chiroyli tarbiya qilish u yer ko'chada yuribdi. Mas'uliyat bir xil, lekin aslida ko'proq mas'uliyat farzandni tarbiyasida ayollarga tushadi-da. O'shaning uchun sizlarda bir marta va bir emas ikki karra mas'uliyat ko'proq bo'ladi oilani mustahkamligi ma'nosida. Shuncha oilalarimizga borib chiroyli tushuntirsak, farzand qizlarimizga, qizlarimizni oilalarga tayyorlashda, o'g'illarni ham erkaklar o'zi bunaqa tadbirlarga yoshlarni chaqirish kerak. Aslida nimaga desak, yosh ular hamma narsani ko'rib bo'lgansizlar-da endi sizlar. Lekin yoshlar o'zi turmush qurmoqchi bo'lgan yoki o'sha ajrim yoqasiga kelib qolgan yoshlarni chaqirish kerak. Aslida sal ko'zni ochish kerak bo'ladi. Bir odam eri xotin urushib qolib, ikkalasi ham qoziga borgan ekanda, qoziga borib, qozi ikkalasiga ham qog'ozni berib, ko'p gapirdik bu gapni ham. Erga ham aytibdi, xotiningiz aybini yozib chiqing. Ayolga ham aytibdi, eringizni aybini yozib chiqing debdi. Endi ikki xil rivoyat bor. Qul ayol kishini yana bitta rivoyatda, yana bir rivoyatda eri xotin ikkalasi urushib qolib, bir-birini aybini yozaman debdi-da. Endi ayolning qo'liga qog'oz tushib qolgan ekan, ketibdi-da endi boshlabdi-da erni ayblarini to'ldirib, bitta qog'oz yetmabdi. Bitta qog'oz yetmabdi erni aybiga. Yozaveribdi-da. Keyin erini oldiga olib chiqdi qog'ozni. Ha yozdingmi? Ha yozdim. Ha siz ham yozdingizmi? Ha yozdim. O'qib berdi-da er. Rosa erni aybini o'qib berdi. Er qarasa bir payt erini yuziga qarasa, erini yuzi qo'l bo'lib ketdi, yig'lab. Erini yuzi qo'l bo'lib ketdi, yig'lab. Keyin endi siz ham o'qib bering desa, qog'ozimni oldiga tashlabdi. Ayolni oldiga tashlasa, qog'ozi hech narsa yo'q ekan.
yozmagan ekan ayolini aybini. Nimaga yozmadingiz desa, men sizni shu ayblaring bilan yaxshi ko'raman. Ayblaring bilan yaxshi ko'raman. O'shaning uchun ham o'sha haligi gapir desa, kecha bir o'sha hozir bilib borganmiz kecha gapir, gapir desa, erida ayblarini gapirib tashlayapti ayol. Biz begona odammiz-da, ko'chadan kelgan odamga yerlarini aytadi. Aytmaslik kerak. Avratda u. Ya'ni jamiyatga men mahallaga borsam aytaman, er xotinni yarashtirgan muhokamaga borsak, erlar aybini aytadi xotinni, ayol ham erini aybini aytadi. U avrat. Avrat u. Biz o'zimizni o'zimiz sharmanda qilyapmiz degan. Erizar bilan aytasizmi, sharmandasiz. Ayolni aybini aytayaptimi, u sharmanda u. Jamiyat ichida o'shaning uchun biz ko'proq qarshi bo'lamizki, muhokamaga chiqmasin. Er xotinni uyidagi nimasi, muhiti uyida qolib ketsin. Janjallar uyida qolib ketsin. Mahallaga chiqdimi biz sharmanda bo'ldik-da, birodar. O'shaning uchun mahallaga chiqmasin. Uyida o'zida erlarimizni, qizlarimizni, o'g'illarimizni o'sha uyning ichida tinchitib deydi. O'shaning uchun boshqarishimiz kerak, birodar. Shuning uchun ham bugun qancha oshkoralik bo'lgansan, o'shaning yuzimizdagi pardalar hayolar ko'tarilib ketib qolyapti-da. Muhokamaga borsangiz, yo'q, xotin shu darajada bir-birini sinab ochib qo'yib tanib ketadi. Ikkalasi bilish kerak, ikkalasidan boshqa hech kim bilmaydi, yoshlarda hamma bilyapti hozir. Aybni aytishi. O'shaning uchun sizlardan iltimos qilamiz. Mana shu masalada biz endi hammani xonadoniga kiradigimizda ayollar ayniqsa sizlar jumaga borasiz. Mana hozir jumaga o'tmayapsiz. Erkaklar eshitadi xolosda, ayollar ham eshitsa, ayollar ham shu ularga ham yetkazilsa degan ma'nolar, masalalar ham hozir ko'rilyapti. Xudo xolosa ular ham sekin-sekin rivojlanib, yana ham bir ayollar ma'nosida ishlar ko'p qilinadi. Xudo xolosa agar savollaringiz bo'lsa, bemalol beraverasizlar. Alloh hammalarimizni ham ofiyatda qilsin, salomat qilsin, xonadonlarimizni tinch qilsin va uylarimizga Alloh barakot nozil qilsin. Kirgilini hammamiz yaxshi bilamiz. Kirgilini hammamiz yaxshi bilamiz. Vaziyat bizda muhit sal og'irroq. Buni tan olishimiz kerak. Lekin bir-birimizga yordam bermasak, isloq qilish juda ham qiyin. Hozirgi biz qilayotgan ishlarimiz ko'pi hozir ko'pchilik mana odamlarning orasida gap-so'z ham bo'layotgan bo'lsa kerak, masjidimizni xonaqasini buzib boshqalardan quryapmiz-ku. Shuni qurishimizdan maqsadan boshqa bo'lsa asl. Ya'ni bittagi vaziyatni bir holatda ikkinchi holatga, yaxshi holatga o'tkazish bor. Kirgilik desa, masjidni tushunsin, musulmon obod bo'lsin degan ma'noda ishlar qilinyapti. Sizlar ham shunga yordam bersalaring, oldingidan ko'ra lekin kirgilik yaxshi. Ancha yaxshi tomonga o'zgargan. Juda odamni xursand qiladigan tomonlari ham bor inshaalloh. Lekin yana ham sizlar bizga yordam bersalaring, shu asosan shu diniy ma'no, din ma'nosida, iymon ma'nosida o'sha Alloh taologa ya'ni shariatni chegarasi ma'nosida bizga yordam bersalaring inshaalloh hali bu joylar yana ham gullab yashnab ketadi. Yaqinda biz Kirgiliyga yangi rahbar bo'lgan Abdujabbor aka bilan ham ko'rishdik-da. Kirgiliyni hokimi desak ham bo'laveradi. Shu kishi bilan ham gaplashib, ko'rishib gaplashdik. Hali kelajakda qurilayotgan ishlarni rejalashtirib oldik. Davolasa hali bitta juda ham zo'r bo'lib ketadi. Ya'ni o'sha shahardan ajratish ma'nosi bor ekan Kirgiliyni alohida qiladigan. Agar alohida bo'lsa juda ham bet haligi Kirgiliy sitilar moda bo'lib ketyapti. Xuddi o'shaqa Kirgiliy siti bo'lib ketadi. O'zi asli o'zini o'zi bet topib oladi Xudo xolasa. Rahmat. Duoda o'tirasizlar, salomat bo'linglar.